bo'ldi. Assalomu alaykum. Osh bo'lsin dasturi qachon boshlanar ekan deya oynayi jahoniga termulib soniya sanayotganlar. Biz tayyorlagan taomlarni o'z qozonida, o'z kapkiri ko'magida hozirlab, maqtab-maqtab yotganlar. Bormisiz? Omonmisiz? Qarang, oddiy makaronlardan chiroyli munchoq tayyorladim. Buyursin deysizmi? Qulluq-qulluq. Bugun oshxonamizda makaronning tarjimai holini, xom va pishgan paytdagi ahvolini, tug'ilib o'sgan dalasi mavosini va tarkibidagi darmon davosini aytib, makaronli oshlarni tanovvul qilamiz. O'zi makaronning bobosi, momosi bu bizning lag'mon bo'ladi. İlk bor ezma xamirdan cho'zma-cho'zma bo'lib olgan lag'mon uchun zamindoshlarimiz qo'lida xamir qorilgan, lag'mon eshilgan. G'altagini yo'qotgan ipdek uzilib, suzilgan xamirni qirqishganda, quritishganda alal oxir keltirishgan makaron ko'rinishiga. İlk taomimizning tezroq tayyor bo'lishi bog'liqdir oshpaz akamizning urinishiga. Makaronli taom deyilsa, kim uchundir bu ovqatni pishirish, tuxum qaynatishdek, kartoshka qovurishdek oson tuyuladi. Qaynayotgan suvga bir sho'ng'isi pishadi-da makaron degani. Ammo shunday fikrdagilarning faqat makaron sho'rva, makaron jarkobdir bilgani. Bu jonlarimiz qulog'iga ham baldoq, ham ovqatlarga oshkok bo'ladigan rayxonoydan keyin piyoz to'g'ralishini ham bilib oldik. So'ng sarimsoq piyoz. Sarimsoq oddiygina sabzavot emas, go'yo kattagina xabdori. Shamollashdan tortib bel og'rig'ini, tovon og'rig'ini tuzatadi, sochni o'stiradi, burdalangan tirnoqni butun qiladi. Makaronning rangi ro'yi oq sariqdan kelgani uchun pomidor qo'shib ovqat yuziga sal qizil yugurtirmasak, olov oftobi yetmagandek taom oqarib pishadi. Qarang, oshpaz akamiz gugurt qutisidek matoning qoq o'rtasiga bog'ich bog'langan, xuddi kapalak ko'rinishga o'xshash o'g'il bolalar bo'yin bog'i bor-ku, o'sha shakldagi makaronlarni tanlabdilar. Tutun tuman bo'lib makaronlarning yuzini to'siyapti. Hoyna-hoy, tobida pishdi-yo, sezilyapti. Makaron zirvagini qovurishni boshlaymiz. Piyoz bilan sarimsoq tovani hovuz bo'lib yog'da suzishadi. Oqish edilar, qizg'ish tuz olishadi. Makaron qaylasini qovurish vaqtimiz olov oliftalik qilishi kerak. Ya'ni bor bo'y bastini ko'rsatib, qovurish ishida bo'ladi faol. Bu jarayonda hamma ham olovga yo'l yo'riq ko'rsata olmaydi. Ovqatni kuydirib qo'yib qo'yishi mumkin. Qora hol. Xavotirlanmang, o'rta olovda ham pishaveradi makaron qaylasi. Xonim, manti, chuchvara, lag'mon, ugra sho'rva va makaronli ovqatlar. Bularning bari xamirli taomlar oilasi. Go'mushoyning sovg'asi sutdan qo'shsak, taom totli bo'ladi, rosa. Bu ovqatni bolajonlar ham bemalol tanovvul qilishlari mumkin. Ovqat tarkibida go'daklar sog'lig'iga putur yetkazadigan nomi notanish ziravorlar. Taom ta'mini to'kis qilish uchun foydalaniladigan zararli tuzlar yo'q. Bari tabiiy. Taom esa tanish tovada pishdi. Shu top sizga makaron haqidagi muhim ma'lumotlarni aytmoqchimiz. Keyin yana makaronli ovqatga taklif qilmoqchimiz. Makaronning shakli to'rtga bo'linadi. Qubur ko'rinishdagilari, ugradek maydalari, ya'ni vermishillar, tasmadek uzunchoqlari va geometrik shakllar, gullar ko'rinishini olganlari. Xamiriga qarab esa oliy, birinchi, ikkinchi navli undan hozirlangan makaronlar deya navga bo'linadi. Bari uchun unni elab-elab xamir qilinadi. Oshpaz akamiz qani Likop sohilidan qozon dengiziga tushing, suv ichida aylanib, o'rgilib pishing deya makaronlarni qaynatishni boshladilar. Chovlimiz yaxshi dasyor, cho'mishdik, vaqti ziq emas. Onda-sonda yaragani uchun taom tayyorlash ishiga charchoqni bilmaydi. Makaron pishgandan keyin oshpaz akamiz boshqa qozonni yoqlab kelmaydi. Qozondan qaytgan makaronlar tog'orachiga tushib olib, sabzavotlarning yo'lini poylashadi.
Oshpazimiz piyozni maydalar. Bordir, kechki soat 6dan keyin makaron mahsulotlarini tanovul qilishga qarshi qoidalar. Eng yaxshi yeyish vaqti tushlik deyishyapti. Shunda oshqozon uyquga yotguningizcha makaronlarni qila olarkandi. Talqon kech tanovulda jig'ildon qaynab otarmish vulqon. Piyozdan so'ng pishloq bo'laklanadi. Shivit eng bozori barordan kelgan ko'kat. Tuxumga qorilgan makaronlarni gaz pechida pirog kabi pishiramiz. Bu taomni nonushtaga ham tayyorlasangiz bo'ladi. Makaronli pirogda biz aytgan masalliqlarga qo'shimcha qilib, alohida qovurilib olingan qiyma, jo'xori, yashil no'xat ham solish mumkin pishloqqa qo'shib. Pirogimiz uzoq 20 daqiqada qoladi pishib. Makaron xarid qilish vaqti qadog'iga yozilgan ishlab chiqarish sanasiga be'tibor bo'lmang. Ko'pchilik faqat sut mahsulotlarini sotib olish vaqti ishlab chiqarilgan kunini surishtiradi. Go'yoki makaron aynimaydigandek, makaronlarni ishlab chiqarilgan sanasidan boshlab uzog'i 1-1.5 yilgacha iste'mol qilish mumkin. Belgilangan vaqt o'tsa kelishni boshlaydi, mog'or hidi. Ovqatimizning ko'rinishi a'lo, taom tanlash borasida chakki emas ekani oshpaz akamizning didi. Oyna makaronli munchog'im yarashdi deyapti. Makaronning onasi un, unlar o'rtasida ozuqaviy qiymati, to'yimlilik quvvati, darmondorlarning qimmati borasida bellashuv o'tkazilsa, aniq bug'doy uni birinchilikni boy bermaydi. Oltin medalni oladi-da, shohsupaning eng yuqori joyida qoplab turadi. Bitta bug'doy boshog'idan turli navdagi unlar yaraladi. Boshoqning qoq yuragidan oliy navli un olinsa, atrof qatlamlardan birinchi, ikkinchi jaydari unlar tayyorlanadi. Un, suv, tuz, tuxumdir makaronning tarkibi. Makaron har dardga davo degan bo'lsa kerak, Italiyaning tabibi. Chunki makaronxo'rlar, makaronsevarlar aynan Italiyada istiqomat qiladi. Bizda palovxontora taomlarning sultoni sanalgandek, yer sharida etik shaklini olgan bu mamlakatda balanddir makaronning izzati, tansiqdir makaronli taomlarning lazzati. Makaronni o'ylab topganning aqliga balli, zehniga tasanno. Hadib yeyversangiz ham tegmaydi jonga. To'q tutarlik borasida o'xshaydi nonga. Oshpazimiz tovuq go'shti qo'shib tayyorlanadigan makaron qovurdoqdan ilinmoqchilar bizga. Ro'zg'orda kartoshka, yog', un, makaron bor bo'lsa, barakaning barakasi uchmaydi deya aytishmaydi-da bejizga. Qaynatsangiz ham, qovursangiz ham taomdir tayyor. Faqat makaronxo'rlik qilish vaqti unutilmasligi kerak, me'yor. Makaron ermakka yeyiladigan shirin taomda. Sanchqini jo'natib verasiz bir tovoq tomonga, bir tomoq tarafga. Oshqozon to'ldim, qorin to'ydim desa ham yeyaverasiz, yeyaverasiz. Vazn borasida esa boyiyaverasiz. Tovuq go'shti to'g'ralib bo'lgandan keyin piyoz bo'laklanadi. Bir likop yong'oqning darmondorlari davosi bilan tanishgandik, o'zi ham bir kitob. Xom holida shifo emish bu qoqqa. Pishgani esa oshirarmish ko'z nurining ziyosini, to'g'irlarmish xotiraning xatosini. Yana chi yong'oqda bordi, quvvatni quvvatlantirib yuboradigan kuch. Lekin toshmalar bilan husningizni xunuk qilib qo'yishi mumkin. Haddan ortiq yong'oqqa bo'lsangiz o'ch. Ko'katlar ovqatning chiroyini ochib, faqatgina ko'rinishini ko'rkam qilmaydi. Ko'klar qo'shilgan taomlarning tarkibi bilan tanishgan tabiblar, ko'ksevar bo'linglar, ko'proq ko'katxo'rlik qilinglar deyishyapti. Faqat yuvish mahali shoshqaloq bo'lmang. Ko'klarning ust boshini shunchaki xol qilmang. Iviting, suvga bo'ktiring, cho'ktiring. Zarradek zarar kunandaning ham oshqozoningizda yashashiga imkon bermang. Shifokorlar tilida makaronning ikkinchi nomi ham bor. Bilib oling, uglevod. So'rab surishtirsak, makaron tarkibida oqsildan, yog'dan ham ko'p uglevod bor ekan.
Uglevod ham to'q tutar, ham vazn tutar darmondir. Bu taomga tanlagan makaronimiz lag'mon xamirning ko'rinishida, bo'yi uzun-uzun. Bo'laklangan masalliqlar birin-ketin qaynoqqina moy bilan mehmon qilinadi, ya'ni qovuriladi. Piyoz qizaradi, keyin tovuq go'shti jazlanadi, qilib jis-bis. Tovuq go'shtidan keyin pomidor solinadi. Qayerda bo'lsa ham bu pomidori o'zidan qoldiradi, anor rangidagi is. Makaron ishlab chiqarish korxonalarida go'shtni mayda-mayda qiladigan qiymalagichga o'xshaydigan qurilmalar xamirni hazm qilib, turli tuman shakldagi makaronlarni tayyorlaydi. Xamirni qanday shakldagi qurilmaning tishi tishlasa, makaron shunday ko'rinishda bo'ladi. O'zimizning ugra bor-ku, o'sha xamir makaronning momosi bo'ladi. Eng so'nggi ish qaynatilgan makaronni qaylaga qo'shish. Shakli bog'ichni eslatadigan makaronlarni kapkirda ag'darib, to'ntarib, taom pishirish ishini tugatamiz. Kapkir kaftida ovqatni tovoqqa tutamiz. Endi esa makaron tarkibidagi malham moddalar bilan tanishamiz. Makaron tarkibida oqsil, uglevod, yog', kalsiy, temir, B1, B2, B6, xullas nomi mashhur darmonlarning bari bor. Yanada aniqroq aytsak, 100 gram makaron 338 kilokaloriyaga teng. Bundan 11 grami oqsil, bu 44 kilokaloriya degani. 1.3 grami esa yog'lar, bu 11.7 kilokaloriyadir. Va nihoyat 70.5 grami uglevod. Bu esa 282 kilokaloriyaga teng. Tovuqli makaronni qirg'ichda talqon qilingan yong'oqdan sepib, keyingina yeymiz. Makaronning ikkinchi nomi uglevod ekanligini unutmang-a. Osh bo'lsin. O'zbekning ro'zg'orida makaron ham guruchdek katta joyini egallab turadi. Bilsangiz, oshxona javonida, xontaxtaning xalati dasturxonida qoshiq bilan yonma-yon turadigan, sho'rva pishirganimizda ham kartoshka go'shtini yeyishki kerak bo'lib qolarman deya qoshiq qadamdan qolmay yuradigan sanchqi aynan makaron sabab o'ylab topilgan ekan. Avvalgi sanchqi ikki tishli bo'lgan. Makaronli taomlarning ta'midan ta'sirlangan odamlar bitta qo'llariga ikkita sanchqini olishganda ikki tishini to'rtta tishga aylantirishgan. Qarashsiz shunisi qulay ekan. Keyin esa ikki tishli sanchqilarni juft-juft qilib bog'lab qo'yishgan. Ana endi mening makaronlarim qozon qabuliga boradi. Makaronni maqtab, ta'mi-yu tarkibini sharhlab, bo'shamaydi gap qopi. Makaronli taomlar uchun masalliqlarni bo'laklab, xormaydi, tolmaydi, pichoqning sopi. Faqat hamma taom qaylasi uchun qo'shiladi. Sarimsoq piyoz, oq piyoz, pomidor, tuz, murich, makaronga mehr qo'ysam, ozish ishim chappasga ketadi-ku deya yoshlardan o'tib, boshqa kanal eshigini qoqmang. Makaron o'rniga qo'sha qolasiz guruch. Bilib oling, to'lishtirmaydigan makaronlar ham bor. Bu shunchaki bahona uchun topilgan e'lon emas. Qattiq makaronlarni taniysizmi? Tarkibida bo'ladi uglevodi kichkina qoshiqcha. Tanangizga yuk bo'lmaydi, vazn ortiqcha. Oshpaz akamiz tanlagan bu taom uchun bargirang zaytun ham qo'shilar ekan. Yaproq rangdagisi bu zaytunning dovuchchasi bo'ladi. Pishib yetilgani, turshak bo'lgani bu mayiz rangidagi zaytundir. Bilasiz, oziq-ovqat ne'matlarining umrini uzaytirish uchun, qishin yozin dasturxonni bezab turishini ta'minlash uchun ularni tunuka bankalarga joylashadi. Bu usul bo'lmasa, qish mahali zaytun, jo'xori yegisi kelib qolganlar ishtahasini jilovlab, qarg'aning ketishini, qaldirg'ochning qaytishini poylashadi. Yaxshi ham shu tunuka bankalar o'ylab topilgan, masalliqlar zaxiraga yopilgan.
Makaronlarni esa pishirib bunday usulda asrab bo'lmaydi. Oshpaz akamiz qaynatayotgan makaronlarning xamirini qorish mahali ismaloq suvi qo'shilgan ekan. Shunga rangi ko'kat tusida. Makaronlarni pishirib bo'lmaydi, olovning juda pastida. Hozircha chovlining ish vaqti tugadi. Endi tova tepasida turib kapkir keriladi. Biz esa ismaloqli makaron uchun qayla qovuramiz. Kapkir kerilsa ham ishlasin, berilib-berilib. Masalliqlarni jazlay jarayonida olov turar ekan, tovadan moralab-moralab. Bu ovqatimizga go'sht qo'shmaymiz. Go'shtning quvvatini taomga solinayotgan zaytundan olamiz. Hozirda yurtimizning bog'bon dehqonlari zaytun daraxtini tuprog'imizga o'rgatish, olma anorimizga o'rtoq qilish uchun izlanyaptilar. Ertayu kech makaronni xomroq pishirib qo'ymang hech. Oshqozon deydida dot. Ismaloqli makaronni ham qo'shib qovurib bo'lib, keyingina tovani olovdan qilamiz ozod. Makaron yanada yumshashi uchun suv o'rniga yarim piyolacha sut qo'shsangiz ham bo'ladi. Ayni damda sizga makaron haqidagi qiziqarli ma'lumotlarni ilinmoqchimiz. Makaron qaynatishning ham qoidalari bor. 100 gram makaron 1000 ml suvda pishadi. Suv siramay, makaronlarni shaqqillab qaynamagan suvga sola ko'rmang. Bukada darro pishkunicha qozon baqir buqurni xirgoyi qilib turish kerak. Pasaymasin, olov. Makaronlarni 5 daqiqadan 10 daqiqagacha qaynatganingiz durust. Bu taomning ham ta'midan totib ko'ring. Kichik tovoqda bo'lsa ham, ko'nglimiz keng, ulashamiz barchaga. Ta'midan olgan lazzatli taassurotingiz esa yetadi anchaga. Qiziqishlarning chek chegarasi yo'q, taomlarning tarixi bilan tanishishga ishtiyoqi baland olimlar, makaron yeyishga mutkasidan ketgan odamlar vatani Italiyaga borishdi-da, bu yerning aholisi bir yilda qancha makaron tanovul qilar ekan deya aniqlamoqchi bo'lishdi. Xo'sh-xo'sh, deysizmi? Biz ham xuddi shunday shoshib shu savolni bergandik, javobi ancha-muncha yana shuncha deyildi. Faqatgina bir ma'lumot aytildi. Yeyilgan spagettilarni bir-biriga ulab chiqilsa, umumiy uzunlik 600 million kilometrni tashkil qilar ekan. Bu kurrai zaminning qoq belidan 15 ming marotaba aylanib chiqish degani. Shu o'rinda bir qiziq ma'lumot, 25-oktyabr butun dunyoda makaron kuni sifatida nishonlanadi. Siz ham shu kuni makaron xarid qiling, makaron pishiring va qozoningizni, likobingizni, laganingizni makaron bilan band qiling. Oshpazimiz piyoz qolib, eng birinchi sarimsoq piyozni chaqirdilar taxtakach sahnasiga. Sarimsoqdan so'ng seni bo'laklayman dedilar ko'k piyozning onasiga. Tanishib oling, ko'k piyozning oyisi o'zimizning oq piyozda. Piyozni to'g'rash vaqti ziqnaligingiz tutmasa, ovqat juda mazali chiqadi. Ko'pchilik ko'z yoshim hozir yuzimni yuvadi deya piyozdan qo'shishadi picha. Keyin taomim quruq tomoqqa tiqiladigan bo'lib qolibdi deya o'zlaridan o'pkalab yurishadi ko'pincha. Bariga sabab piyozning seli. Suvi yetmaydi-da oshga. Sabzi, piyoz, pomidor archilib ovqatga qo'shilgan vaqti o'xshashadi-ya, borib kelgandek sartaroshga. Pomidor dunyo oshxonasida ham, bizning tamaddixonada ham qadr topgan. Oshpazlar ardog'idagi taxtakach, qozon, tovoq e'zozidagi sabzavotdir. Pomidor qizil bo'yog'dan bermasa, bo'yoqchilik qilmasa, osh ovqatlarning rangi xira, ishtahani ochmaydi sira, solsangiz ham zira. Tovamizning tomog'i qaqrab turgandi, yog' yoqdi-yu, go'yo sharbat. Sabzavotlarni qovuramiz, navbatma-navbat. Kuzatyapsiz, tovaga ham birinchi bo'lib sarimsoq tushadi. Sarimsoq piyozdan keyin bu ovqatda to'g'rash, qovurish an'anasi buzildi-ku degandek, piyoz tovaning pastakkina devoridan oshadi. Ikkov sabzavot og'a ini bo'lib qovurilishayotgan vaqti sabzi keladi, ko'plashib.
tavadan joy talashib. Makaronli taomlarning tayyorlanish jarayoni bir-birini takrorlayotganga o'xshaydi. Hammasi uchun qiymali zirvak hozirlanadi. Keyin suv qaynatib makaron pishiriladi. So'ng suvda cho'kayotgan makaronlarni qutqargani qozonga chovli tushiriladi. Bu taomimiz uchun tanlangan makaronning shakli ham boshqacha, ovqatni tayyorlanish jarayoni ham o'zgacha. Hozircha zirvakni jazlashni ko'rib, o'rganib turasiz. Keyin shaklini maqtayotgan makaronlarimizni qaynatgani, o'choqni o'rindiq qilib o'tirgan qozon qarshisiga borasiz. Zirvakning tuzidan ko'nglingiz to'lgandan keyin katta piyolani to'ldirib suv quying. Shu suvdan simirib masalliqlar pishadi, ezilib. Ko'katlardan faqat rayhon tovaga tushadi, suzilib. Rayhonoy bandidan uzilganiga o'sgan tomorqasidan, suv ichgan arig'idan uzoqlashib, o'choq boshiga kelganiga so'libdi-da biroz. Baqir buqurni eshityapsizmi? Qozonda qaynayotgan suv qichqirig'ida bu ovoz. Sizga maqtayotgan makaronimizni ko'rdingizmi? Shakli xuddi shilpildoqning xamirini eslatadi. Kattagina kaftdek keladi. Bu makaron xuddi norinning to'g'ralishga ulgurmagan xamirini ham yodingizga solyaptimi? Makaronlarning shakli xilma-xil bo'lsa ham, asosi bir. Bariga unni ulug'lab, suvni sarflab qorish kerak xamir. Bugungi kundagi jimjimador, guldor, holdor makaronlar qadimiy taomlar. Lag'mon, shilpildoq, norin uchun hozirlangan odmi xamirlarning fason, yasantusan qilib olgan avlodlarida. Makaronlar namagi bor suvda pishsa, yoqadi og'izga. Qoshiqni qochiradi, suv zorixsa tuzga. Cho'michning singlisi chovli charchamasin. Bugun unga yo'q orom. Makaronlar bo'kmay, titilmay, ezilmay pishishi uchun suvning qaynashida bo'lish kerak bir marom. Eson omon qozonning qaynoq qudug'idan chiqqan xamirlarni quruq sochiq ustida yonboshlatamiz. Ham quritib, ham issig'ini aritamiz. Xamirlar laganni salqin supa bilib cho'ziladi. Taomga kerak qaylani hozirlagunimizcha sochiq suvini simirib oladi. Qayla uchun sariyog' eritiladi. Sap sariq yog'ga qoshiqlab un qo'shiladi. Bu qaylani tayyorlash jarayoni xuddi o'zimizning holvaytarni hozirlashga o'xshaydi. Oppoq un sariq sabzi rangiga kirgunicha qovuriladi obdon. Un xirmonining bo'y cho'zishi uchun esa javobgardi bug'doy don. Holvaytarga suv quyilsa, bu qaylaga sut qo'shiladi. Sut tagida qolib to'plangan quritdek dumaloqlanib olgan unlar erib ajralishadi. Bug'doyni bolam, uyim ham, to'yim ham shu dalam deydigan jonkuyar dehqonlarimiz, mehnatingiz arziydi. Eng oliy maqtovimizga. Kaftingiz ham, tovoningiz ham tolmasin. Un bor bo'lsa, ich topiladi. Jova chakich o'qlovimizga. To'g'ri to'rburchak shaklidagi tog'orachaga birinchi bo'lib oq holvaytar qaylamizdan qoshiqlab solamiz. Keyin sochiqni qattiq quchoqlab olgan, ya'ni qurib yopishib qolgan xamirlarni astalik bilan birin-ketin tog'orachanikiga ko'chiramiz. Oq qayla xuddi qaymoqdek maza beradi xamirimizga. Xamirdan keyin yuzlanamiz rayhon qo'shib qovurilgan qiymamizga. Xullas, oq holvaytardek bo'lgan qayla, keyin xamir, so'ngra qiymali zirvak va qirg'ichdan chiqarilgan pishloq joylanaveradi qavatma-qavat. G'ish shaklidagi tog'orachamiz to'lgunicha masalliqlarning ketma-ketligi takrorlanaveradi navbatma-navbat. Biz tanlagan taom ham makaronli ovqatlar sirasiga kiradi. Bugunchi to'lishishdan cho'chimay turing, qaylali, qiymali makaronli ovqatimizdan yeb-yeb oling. Ertadan qat'iy tartibdagi parhezda davom etarsiz. Bunday ovqat har kuni ham pishmaydi. O'ylamang, hali bir kun o'qlov qomatidek bo'lib, ozib ham ketarsiz. Pishloqni tamshanib, qirg'ich o'z ishini tugatsa ham, taomni pishirish jarayoni tugamaydi. Ya'ni taom tovoqqa suzilmaydi. Endi tog'orachamiz gaz pechiga boradi. Shu topda siz makaron mahsulotlarining qanday shifobaxsh xususiyatlari borligini bilib olasiz.
Makaronning tarkibidagi darmondorlar shuni ko'rsatyaptiki, bu ne'matning yoshartirish xususiyati bor. Makaronni ermak qilsangiz, asab tizimingiz tinchlanadi. Xuddi xotirjamlik xavdorisi ichgandek. Makaron sevarlarning yuragi shoshmaydi ham, imillamaydi ham. Bir me'yorda uradi. Tomir yo'lida esa qon uchun faqat yashil chiroq yonadi. Ya'ni qon quyilmaydi, tomirga tiqilmaydi, ravon erkin harakatlanadi. Oshpazimiz omon bo'lsinlar. Taomnoma ro'yxatimiz boyidi. Yana bir ovqatga. Ta'mi arziydi. Kichik emas, katta rahmatga. Shuncha makaronni hazm qilgan oshqozonlar omon bo'lsin. Makaron diye bizni semizlik sari sidirayapsizmi deysizmi? Aslo yo'q. Ozgina yusozgina yesangiz, makaronga muxlis bo'lib qolsangiz bo'ladi. Quvnoqlik yoshlarda, jo'shqinlik yoshlarda, tansiq taomlar ham aynan bizda yoshlarda. O'rtamizda oynai jahon ekrani devor bo'lib turgan bo'lsa ham, mehringizni, muxlislik muhabbatingizni his qilyapmiz. Olovning o'zi. Demak, yoshlarda qolasiz. Hamisha yoshlar bilan yosharib yurasiz.